Ibrohim ibn Adhamni huzurlariga bir mushrik kelib, "Ey Ibrohim," dedi, "seni soqoling afzalmi yoki u anavi itni dumi afzalmi?" dedi. Haqorat gapda, to'g'rimi? Ulug'larni javobi ham ulug' bo'ladi, o'zini bosadi. Aytdilarki, agar meni soqolim jannatga kirsa, meni soqolim afzal. Agar meni soqolim jannatga kirmasa, meni soqolimdan o'sha itni dumi afzal. U do'zaxga kirmaydi deb. Uyiga bordi haligi odam. O'ylandi. Men bunga beodoblik qilib uni g'azabini qo'zg'amoqchi bo'ldim, lekin u g'azablanmadi. Menga qattiq gapirmadi ham, meni haqorat qilmadi. Men unga nodonlik qildim, u menga nodonlik qilmadi. Muhammadni dini, bu islom shunchalar axloq dini ekan deb tavba qilib, hazratni huzuriga kelib, kechirim so'rab, iymonga kelib musulmon bo'ldi. Bir musulmonni musulmon bo'lishiga, iymon halqasiga kirishiga nima sabab bo'ldi? Go'zal axloq. Allohni suygan bandalari qila oladigan fazilat.